Qora dengiz ustida Ukraina sohillari va portlariga qarshi amalga oshirilayotgan Rossiya dron hujumlari urushning eng uzoq davom etayotgan va eng charchatuvchi tahdidlaridan biri bo'lib qolmoqda. Ayniqsa Qrim atrofida kuzatilayotgan bu hujumlarda Kreml asosan Shahid va Geran turidagi dronlardan foydalanmoqda. Bu hujumlarning asosiy maqsadi xalqaro dengiz qatnovini hamda Ukrainaning logistika tarmoqlarini doimiy bosim ostida ushlab turishdan iborat. Rossiya Qora dengizda bir necha bor fuqarolik yuk kemalari va qutqaruv xizmatlari kemalariga qarshi ham Shahid dronlardan foydalanib, o'zining qat'iy pozitsiyasini namoyon etdi. Biroq Ukraina bu havo tahdidining mutlaqo yangi yondashuv bilan javob qaytardi. Ukraina harbiylari dengiz dronlari palubasidan o'qsimon shakldan turib qoluvchi dronlarni uchirish texnologiyasini ishlab chiqdi. Bu esa ochiq dengizda havoda harakatlanayotgan Shahid dronlarni yo'q qilish imkonini beradi. Ayniqsa